Bu harakatimdan keyin pardek yumshoqqina desam, ishonsanglar kerak. Manga o'xshab go'jani yaxshi ko'radiganlar shu yerdamisizlar? Orasiga sabzi salatlar bilan ужин ga ketadi-yu. Semirishdan qo'rqadiganlar bo'lsa, обед tayyorlab yeylar. Iliq suvga shakar, дрожжи, tuz, o'simlik yog'i solib aralashtirib xamir qoramiz. Buni yashirmayman. Turon unlariga muhabbatim aynan bigoti tayyorlaganimdan keyin boshlangan. Xamirni yarim soatga issiqroq joyga olib qo'yib, начинка sini tayyorlab olamiz. Karamni ko'rsatilgandek qilib to'g'rab, tuz bilan aralashtirib qo'yamiz. Qiymadan emas, aynan go'shtni to'g'rab qiladigan bo'lsanglar, mazasi bomba bo'ladi. Qozonga o'simlik yog'i quyamiz. Avval piyozni, ketidan go'shtni, tuz, murchlarni sepamiz va oxirida karamni solamiz. Karamni ortiqcha suvini siqib oldim va qovurdim. Qovurganda ham oxirigacha suvini torttirdim. Bu orada xamir ham oshib oldi. Qiyma sovugunigacha zuvala qilamiz. Zuvalani 10 daqiqa tindirib olamiz. Tingan zuvalani yoyamiz, ko'rsatilgandek qilib начинка ni joylab tugamiz. Tugilish jarayoni sizga tushunarli bo'lishi uchun video cho'zilib ketsa ham, boshdan oxirigacha tugib ko'rsatishga harakat qildim. Bu juda ham oson. Manti qosqon listini yog'lab, joylab, yana 10 daqiqa oshirib olamiz. Ana endi qaynagan suv ustiga joylab pishirishga yuborsak ham bo'ladi. Mazali taom tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa, notirangizni duo qilishni unutmang.